Nima yangiliklar, nima o'zgarishlar? O'zgarishlar endi shu sentyabrda o'tgan safar kelganimizda, sentyabrda lavanda yana ochiladi. Yana ya. Yostiq xarjda qo'yib, mashinangizga qo'yib tanaq yurasiz deb. Svetdan qo'shdik. Yurak qon tomir kasalliklariga asabiylik. Yostiq ham dori bo'ladimi? Bu mana u tashqaridagi lavandani yostiq. Buni bitta hidlab ko'ringlar. Bu sizga qo'shilmayapti, shakar makar. Xullas, hozir mana shu yerda marruzi, o'sha odamlar ko'rsatildi. Hammalar marruzi o'tirishibdi. O'sha odamlar yeb o'tirgan marruzilar mana shu marruzi. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli Oqqo'nu vlog kanalini barcha shaddi muxlislari, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Bugungi ayyomlaringiz bilan hammalaringizga juma muborak bo'lsin. Azizlar, bugun bir muhim ish bilan avvallay bo'lsa, biz videolarimizda ko'rsatgandik, shu Uchko'prik tumanida, Uchko'prik tumanida, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida joylashgan shu Mehrigiyo, ya'ni doktor Ali salomatlik bog'iga yana keldik. O'tgan safarga kelganimizda o'zgarishlar allaqancha zo'r, ko'p o'zgarishlar. Bilsalaring, o'tgan safar kelib mana shu chodirni ko'rsatgandim. O'tovni ko'rsatgandim. Endi yana qaraylarki, bu yoqqa yana boshlanibdi o'tovlar qilish. Sekin o'tov. Mana shu bolani kim tanidi mana bu bolani? Kelavering, qo'lga tushdingiz aka endi. Rahmonatiga qo'lga tushdi. Qo'lga tushdi, mana lavanda ochiladi. Ha, ochilmay bo'lsin. O'tgan kelmadinglar. O'tgan safar esa yana bir bor. Kelgan azizlar, bu yigitni taniganlar bo'lsa, ana shu doktor Mamin janoblarini tarjimonlari duo qilib qo'yasizlar, iloyi baxtli bo'lsin. Yaqinda yangi kiyotura bo'ldilar. Iloyi baxtli bo'ling. Huzur to'yiga kelmadingiz safarda qoldi. Nima yangiliklar, nima o'zgarishlar endi? O'zbekistonda endi shu sentyabrda o'tgan safar kelganimizda sentyabrda lavanda yana ochiladi. Yana ya? Yana ochiladi. Bir yillik marta. Bu o'tovlar bu safar xudo xolasa kelamiz. Bo'ldi, inshaalloh. Bu o'tovlar nima uchun? O'tovlar shu insino davrida shu o'tovlar ichida davolanadi. Mana mana qaranglar, sayohatchilarni aylantirib yuribdi. Chiqib olamiz. Ana sayohatchilar yuribdi. Xo'p, endi bu yerda mana erkaklar uchun, ayollar uchun alohida namozxonalar, Zamzam suvlari, bu yog'i esa o'sha o'tgan safar ko'rganingizlar, o'sha teplitsalar joylashgan. Balasi. Hormaylar, hormaylar. Assalomu alaykum. Mana azza qilib bu yerga kelganlar, aylanib shu o'chiriblari kelguncha bilan aylanishlarim yo'q. Yo'q, attaka. Endi oyoq og'riyotganlar ko'p, bemorlar kelyapti-ku bu yerga. Shuning uchun attakaga o'tishga og'rimasin, oyoq og'riyotganlar og'rimasin deb turib. To'g'ri. O'tgan safar va'da berib ko'rsatib beralmadim-da.
Lavanda. Endi hozir hozir ichkariga kiramiz. Bir qaratib oling. Chunki quyosh tushib qolyapti. Hozir ashu bariga kiramiz. Lavanda gulidan tayyorlangan muzqaymoqlar bor ekan. Shu sirop siroplar ham bor. Shu gazli suv deydi, marozni xonalarda sotiladigan. Kokteyllargacha hamma yo'q o'sha lavandadan ekan. Kokteyl, marozni, lavandali, keyin yurakka quvvatlanadigan ritmli gazvoda deydi shunaqa. Telefon nomerini aytib, qattan qiziqqanlar bo'lsa, qattan topadi. Qiziqqanlar bo'lsa, endi 98lik 007-3103 ga telefon qilsa ham bo'laveradi. Yana bittasi bor edi. 98lik 571-3103. Kol sentrlar nomerlari endi bular. Ancha bitta volt bo'ldi. Nima? Qolganda. Lardim bo'lmasa. Nima qancha bor hali? Ovoz bo'lganda. Qolasizlar. Odamni ko'rganmoqchi edik. Mashina qatardan yuradi. Mashina mana shu yerlarda aylantirib yurar ekan. Anaqamiz bitta ko'chgan. Hali dorixonamiz bitta kichkina edi-ku. Hozir men ko'chgan shu dorixona. Biz katta qilib qo'ygan dorixona. Archa yog'i ham shu yerda. U archa yog'i asosan nimaga dori? Archa yog'i shamollashgan. Qolyartirdilar bo'ladi-yu, renglari chidamli ham yaxshi davo. Mana u nimaga dori? Yo'q, yuraysan qana. Yuraysan. 那个毛里有啊，他们有，像放个那，都往那边有。有啦有啦，有有吧？啊，有有有，给他开开了有，开了有，在这然后我在。那个，给你看一个过一个了是吧？也行，你现在上的工商，你现在去。啊，老板，老板，来，兄弟，给你弄好了，我给你们提一个时间，你们，你们，我这边那个上班，今天没来嘛，我就跑到那去了。 他屋里去，咱这帮人去扫。要他妈的，放回去，让我那几个扫去了。兄弟，来来来来来，再来一个，好好，他是哪里的？贵阳的，这是贵阳的呀，这是奥克斯的来。你出的去是哪里的？哎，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 哎
mana sharoit. Va o'tgan safargi videomizni ham ko'rsatganman. Bu Mehrigyo mana 30 yillik brendga ega firma hisoblanadi. Shaharda o'lgan davlat to'g'ri unvonlari. Mo'rrag'an bu MMA'ga ham qatnashganmizlar. Bu kamar rim kamarlarigacha bor ekan. Chempion ekan. Chempion ekan. Yerda nima deymiz? Ya'ni tabiiy mahsulotlar deyapti. Oddiy nam stollar qaranglar, keling, mana siz ko'rsating. Oddiy yog'ochlar, oddiy to'n o'tiradigan nimalarga qarang-da, aka. Qattiqni qatirib qo'yam. Qo'ying, bir yaxshi ko'ramiz. O'zlar. Doktor Ali choylari hozirda juda ham mashhur bo'layotgan shu doktor Ali choylari. Bu choyda hozirgi kunda iste'mol qilgan bemorlar, ya'ni 2 kishilik umr yo'llanma ham yutib olish huquqiga ega. Aynan mana shu doktor Ali choylarini oladi. Aynan mana shu latentronga mana har bitta olingan choylarda shu seriyalari qo'yiladi. Menimcha aksiya yakunida aynan mana shu latentrondan chiqqan inson 2 kishilik umra safariga yo'llanma yuborish mumkin. Endi ularni qarang. Kelinlar kimisizlar? Bu qadimgi kelinlar. Qayerda?
Eski kelinler mi? Eski kelinler mi? Şimdi onda moda köp, köp ocağıydı bu olaydı. Bu kaptı yiyken. Bu muyum cüda ahırı geldi. Bu kaptı hemen şunu kınkaları yürelmeyken. Lekin aka bu patalov menga eng yoqqan dizayn aytaym qaysi? Shu patalovda turibdi-ku. Har xonadan qanaqa nima? Ajoyib. Ya'ni keraksiz narsalardan foydalangan. Oddiy mana suvlar qarang-chi. Oddiy yog'ochlar, bizda atxot yog'ochlar. Garbil deydimi, nima deydi? Bu daradi atiga mana sidaniya. Yostiq mi uni? Bunisi yostiq, xonadagi mashinangizga qo'yib tanaq yurasiz deb. Ha, shvetdan qo'shdik. Yurak qon tomir kasalliklari, asabiylik. Yostiq ham dori bo'ladimi? Yo, bu mana u tashqaridagi lavandani yostiq bu. Buni bitta hidlab ko'ringmi? O, bu sizga dimog'ingizga uroch. U fidmaymi? Osha meni o'zi yedi chiqyapti. Bu sir bo'lmasa necha pul bu yo'q? Bu 290. Bu qanchalar shifo beradi? Menga bizga yetib qolsak, men o'zim foydalanayapman, bir 2 oy bo'ldi. Hali anaqa bo'lmaydi. Qancha ezilgan sizlar mashinaga qo'ysangiz, qancha ezilgan boshingizga qo'ysangiz, faqat ezilgan shaxs chiqib. Allohning taqdiriga savol bu. O'zgar qoldi, o'zgar qoldi. Endi mana sabab, bir yo'limda olib mana sabab. Lekin malade qo'lidan ko'rdi. Haqiqiy sheralar yo'q ha mana shu. Biz o'tgan safar kelyapti, rosa dilimizda. Nima deyman? Chufa. Nima deyman? Chufa nima? Uni tarkibi nima? Chufa degani sochlarga. Tarkibini o'zgartirish. Tarkibi moychechak, ermon, lavanda, Можете пеш кетам. Lavanda muzqaymog'i, ya'ni o'sha lavanda gullardan ana yostiqlar tayyorlanar ekan. Lavanda gullardan muzqaymog'lar, ichimlik va suvlar tayyorlanar ekan. Hozir hammasini ko'rasizlar, guvoh bo'lasizlar. Lekin o'zgarishlar ancha katta zo'r. Buni aylanib biz shu doktorali salomatlik bog'ini manzarali joylarini ko'rsatdik. Bu qo'qon arabasini qaranglar, chiroyliligini. Hozir kiradigan joyimizda yakisha kemaning ichida maroyna aytib o'tganimizdek kokteyl bor, gazodasi bor. Biz o'tgan safar kelganimizda aynan bu kema nima debdi? Papaya organik kemasi suvga endi tashalganida dengizda suv yo'q edi. Mana dengizga suv kelibdi. Mana ko'ringlar suvlarni lavandalar, lavandalar daraxt qani.
Papaya? Papayani o'zimi bu? Papayani yosh naqoligi, ana gullab papaya. Meva soladi mana shu. Ana qasi. Endi aka boshlaymi o'zi ko'rsatib beraymi? Kirardik. Lavanda, süt falan. Şeker koşulmuyor. Şeker koşulmuyor. Yine takipte başka anıqlarının borcumuyor da, o yandan tabii de. O da şirinle koşulmuyor ama şeker peker. Ulan azı bana gitti maruzi, ooo şu adamlar kursatayım mı? Ama her maruzi oturuştu. Bu şu adamlar iyi oturken maruziyle gelmesin. Şu maruzi. Bu asasen demeler ki dava bu maruzi. Şimdi, bize asli dava tarafı hazırlar ya. Asırlık ya. Uykun yakışan yani çünkü praktikte lavanda var. Bu şuna kısa oluyor. Bir de tam damla keserliğine eserliğine kadar. Nasıl marozun niye çıkıp durar? Bu önlüğü de diyor. Bir de çay alın ve tortta bonus veriyor. Tortta var mı? Bu rahat seferinde yollamayı bağış imkanı var. Bu deteksiyonu var. Yani sirop. 130 mi kadar bu deteksiyonu? Bu şeye ilkin tortta minatı marozuna bonus veriyorlar. Hatta gene kupon veren de çıkıp et kuponu kursatırsa tortta marozuna satırlar. Marojniydan kasal biz tuzalishan mumkin edi. Oldin eshitganmiz marojniy kasal bo'lib qoldi, tomoq og'rib qoldi, istimalab qoldi, istimasi degan gaplarni ko'p eshitar, lekin muzdek marojniy turib, bu kasalligiga davo topgan mumkin. Endi bu yo'tamni ham yesa bo'ladi. Qay darajada rost o'zlaring kelib, maktabda yeb ko'rib, sinab ko'rsalaring bo'ladi. Lekin shuncha kelgan insonlar, hamma hatto ishga o'tirganlar hammasi aynan mana shu maruzlilarda yeb o'tirish ko'rib turdi. Hozir endi kech kirib qoldi, ish vaqti tugab qoldi-da, odam keldi. Abitda oldi, odam butun bo'ladi. Bundan bir hafta o'tirishga keldi, odam ko'p. Endi qolsa qani qoldi. O'zgarishlar sotama, hali bitmadi u Arabistonga o'tkazildi. Hali bo'lyapti ishlari. Oradan bitti Ali Ege. Ha? Ooo hani indi boşaça. Salametlik yemeğsi de. Salametlik yemeğsi de bizde biz. Çökmeydi gen kimiydi? Ege ne suğu borat genizde. Dengizde şilanki bile doldurup duruşuktu. Peki keliler azlar hakikaten uzları yiyip koruyorlar, baha veriyorlar. Lavanda maruzuyorlar. Bu da bu.